Xalqning haqiga qilingan xiyonat kechirilmaydi. Farg'ona viloyatida ehtiyojmand oilalarga zarur bo'lgan mahsulotlarni o'z nafsi yo'lida pullayotgan shaxslar qo'lga olindi. Viloyatning ikki hududida aholi uchun olib kelingan arzon narxdagi ko'mirlar huquqbuzarlar tomonidan sotib yuborilganligi aniqlandi. Mavzuni viloyatdagi muxbirimiz davom ettiradi. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Farg'ona tumani bo'limi tomonidan o'tkazilgan tergovga qadar tekshiruvda ko'mir ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatning Vosoy ko'mir ombori mudiri va boshqalarning o'zaro til biriktirib, imtiyozli narxlarda aholiga sotish uchun ajratilgan 1284 tonna ko'mirni boshqa shaxslarga bozor narxida sotib yuborib, o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilganliklari aniqlangan. Yana bir shu kabi holat Farg'ona viloyatining bu oyda tumanida kuzatildi. Ma'lum bo'lishicha bu yerda ham o'zganing haqqidan qo'rqmagan. Oson yo'l bilan mo'may daromad ko'rishni ko'zlagan shaxslar aholiga yetkazilishi kerak bo'lgan ko'mirni go'yoki aholiga yetkazib bergandek bo'lib, soxta ma'lumotlar tayyorlab, 1363 tonna ko'mirni o'z manfaatlarini ko'zlab sotib yuborib, filial manfaatlariga 413 million so'm zarar yetkazishgan. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan huquqbuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Zafarjon Jarqinov Abdumonov Ergashev, Ovoz informatsion dasturi uchun Farg'onadan tayyorlandi.